Aziz onajonlar, opajonlar, to'yga nima kiyaman deyapsizlarmi? O'ylab o'tirmasdan bizani do'konimizga kelaverasizlar, opalar. Ustimdagi mana bu королевский gubernator toshli ko'ylagimiz, qaranglar, nima deyapti, opalar? Qo'llarini bitta qarab qo'yinglar, hammanglarga yarashib ketaveradigan mana shunaqa hamma yog'i toshli asal ko'ylaklarimiz keldi. Ketdik, operatorimiz, uzoqroqdan bitta ko'rsatamiz. Mana, opajonlar, mana bu orqasi, mana bu orqasi, mana bu oldi. Shunaqa asal ko'ylaklarimiz kelgan. Materiali Istanbulda турецкий shifonlaridan. Расцветка lar, mana bu rangga qarayapsizlarmi? Endi bu rangga bitta qarab qo'yinglar. Голубой ikki xillaridan kelib ketdi. Bemalol kelib, asal narxda asal ko'ylaklarimizni xarid qilsanglar bo'ladi. Mana shuni toshini bitta yaqinroqdan ko'rsataylik. Mana, opalar, judayam chiroyli turadi. Buni подарка larga ham olsanglar bo'ladi. Narximi 400 ming, razmer 48 dan 60 gacha. Kelaverasizlar, olib olinglar.